Mana qizim. Ko'chadan kirmaydi. Qo'lidan telefon tushmaydi. Bitta gapirsang, betingni yulib oladi mana ahvol. 11 gacha uxlaydi. Sen yigitni onasi ham boshqa iloji yo'q-da. Rosa mana shunaqasini qidiruvdim, ey. Rosa men bop ekanman shu qiz. Menga bering shuni, o'g'lim ham aytdi-da, shunaqasidan topib keling dedi. Mana erkak kishini ishi, mana ayol kishini ishi deb o'tirmaydi. Voy chokirasa tekis. Mana shu kiyimga yamoq solsa yamalgani bilinmaydi. Ha, meni ham qizim kir yuvsa yuvilgani bilinmaydi. Rosa men bop ekanda, bering menga shuni. Meni o'g'lim esli, hushli, odobli. O'g'lingiz shunchalik bo'lsa, biznikiga olib kelib qo'ying. G'alatida, voy nimasi g'alati? Bojalari bilan yuraveradi. Bojalari bilan ino bo'lsa, uy joy talashmasa, ro'zg'orimni alohida qilaman desa yuraveradi, пожалуйста.